To'ylar muborak bo'lsin. Dadam hayda, oxiri niyatsiz ketibsiz-da. Ha, закон ni bacham, lekin qittiq g'am bosibdi-da. Ye, men bu nima g'amiz bu? Shu sani borliging uchun g'am bosibdi-da, bacham. Ye, shu onasini emsin, shu mebel, sebellarni, ana u спальня larni, qo'lim polnilarni qanday qilishni bilmayapman-da, bacham. Shuni o'ylab yuribsizmi? Ha. Pasportingizni olib chiqing, choping. Faqat Rossiyaga yetib sotarib yo'q. Pasport olib chiqing, choping, choping, закон emas, zerikmang. O'g'lingiz bor, nima g'amiz bor deb aytdim-ku sizga. Mani nima peshga olib kelding? Oy, o'z peshkudan bo'lgan senga peshku kelasida Parij ketmasku. Ha, to'g'ri, lekin ber xeyr. Ber barakali bozor, xohlagan mebelingizni ana shu yerdan topasiz. Yuring. Yuring, ey, siz bir uylanmang ekanda. Спальный garniturlar bu hamma narsasi bilan birga-da. Ha, Ya, komplekt. mana shuni olaymi? Yo, bunisini olaman. Yo, mana. Bunisini nima? Ya, bular, mana. Odam rosa o'g'larlar bu kishi. Hop, to'xtang. Ye, jonim bacham, спальный olmaymanmi deyman. O nimaga? O bu yerni gilamlari спальный da-ku. Ha, bitta yostiqchani qo'yib yotasiz. Любой размер, любой стиль gilam bor ekan ha bu yerda. Ha, narxlari arzon, sifat yuqori, dadam. Kelin tarafdan kelganlar bir kuyib o'lsinmi, bacham? Ha. Shuni 12 talikmi, 14 talikmi, 48 taligidanmi bir закон isidan olamizmi? Давай, давай, dadam. Давай, bacham. Кухня ga choy ichishga jonim bacham mana shunaqa уголок chadan закон ni qilib devorlar rangiga moslab bo'lsa ekanimiz beri xilma-xil juda ko'p ekan ha. Ha, закон ida dada ber. Ehe, gaz plita, televizor, холодильник, стиралка, пылесос, Ha, вытяжка. Og'izdan chiqqan narsani topib bilasiz bedan, dada. Законный ekan lekin. Bomrod narsalarni olishga holi qitib pul yetmaydimi deyman-da, Ey, bacham. ko'nglingizni xotirjam qiling, bu yerni boshqa joylardan farqi shuki, bu yerda 6 oyga bo'lab to'lashga olsangiz bo'ladi. Yo'q, Ha. yana kreditda jonim bacham. O kredit emas, o'zini narxini bo'lab to'laysiz. Ye, yana bir gala dokument keltirish kerak, mahalladan справка, doktordan справка. Bir dona pasport bilan beradilar. Yo'q. Ha. Ye, yana пеня tug'ib tashlaydi bacham. O пеня mena yo'q bu yerda, o'zini narxini to'laysiz, tamom, siz tug'asiz пеня. Ya. Uzr jiyan. Ha, Sadullo закон im, peshga ha. Navbahorga. Barakali bozor bo'lib bera. Mebel, sebel, bitta o'tayaniga olamiz. Tuyki bu yog'i. Ha, yo доставка si bepul ekan, aytib beramiz dedi. Ha. Qanday? Nima aytyapman? Qanday san bilan yurib ketadi u? San Dada, san yo, bana Sadullo yana bitta onam uxlatib ketdi-da. Yuring banasaga. Bacham, Ha. hamma narsa bor ekan, shunaqani bir xotin qilib bera olmaydim. Xotindan boshqa hamma narsa bor, yuring. Ay, ay, ay. Dada. Мой кайф заработан потом и кровью.